Barchaga salom do'stlar, sizlar bilan Dark Void. Bugungi videomizda Qasoskorlar Qiyomat kuni filmidagi eng kuchli va hozirda Marvel olamidagi eng sirli personajlardan biri bo'lib turgan Sentry personaji haqida gapirib beraman. Bugungi savollarda Sentry o'zi kim? U oddiy insonmi? U qanday mavjudot? Nimaga uni millionta quyosh kuchi bilan taqqoslashadi? Va uni kinoda qanday qobiliyatlari bor? Filmda rejissyorlar bizdan nimani yashirishgan? Sirli belgilar va Sentryning barcha qobiliyatlari haqida aytib beraman. Hozircha o'zim bilganlarimdan albatta. Va kelajakda Qasoskorlar Qiyomat kuni filmida Sentryga nima bo'ladi? Sentry o'ladimi? Shunday ekan qulayroq joylashib oling, sababi videomiz juda ham qiziqarli bo'ladi. Sizlar ko'p kuttirmagan holda videoni boshlayman. Shunday qilib videoni boshlaymiz. Hozir Sentryning qobiliyatlariga keldik va biz Sentryning 16 ta qobiliyati haqida bilamiz. Menimcha bu Sentry uchun juda oddiy natija, lekin boshqa bir personajlar, misol uchun Doctor Strange yoki Wanda yoki Thor, ayniqsa Thor uchun bu jinnicha natija bo'lishi mumkin. Bittagina kinoda 16 ta qobiliyat. Bu albatta biz bilganlarimiz va bilmaganlarimiz hali anchagina mavjud. Shunday qilib birinchi qobiliyat molekulalarni tebratish qobiliyati. Bu narsani ishga solganda nazoratsiz silkinishga va majburiy va ixtiyoriy harakatlanishga imkoniyatlaridan mahrum etadi. Biz bu narsani kinoda ko'rdik. Balki qo'lini tekkiza olmadi deb Fontaine xonimga. Bu juda ham foydali qobiliyatlardan biri ekan. Misol uchun Sentry masofadan turib biror odamni himoya qilishi mumkin. Ayniqsa uzoq masofalarda. Ikkinchi qobiliyat o'limga olib kiruvchi hujumlardan so'ng o'zining qorong'u tomoni, ya'ni Void holatida qayta tirilishi. Biz kinoda Sentryning o'lganini ko'rdik va u Void holatida qayta tirildi. Bu juda ham ajoyib qobiliyat ekan. Sababi bu Sentry o'lsa Void uni tiriltiradi. Agarda Void o'lsa uni Sentry tiriltiradi. Ular chambarchas bog'liq ekan. Uchinchi qobiliyat telepatiya. Yoki boshqacha qilib aytganda xotiraga kirish, birovlarning ongiga kirish va uni o'qish. Bu narsa ham Sentryda bor ekan. To'g'rirog'i Voidda bor ekan va Voidda bu narsa juda ham yaxshi rivojlangan ekan. Bu juda ham muhim qobiliyatlardan biri. Sababi Wanda va Jean Grey kabi personajlarga bu juda ham yaxshi ta'sir qilishi mumkin va ular ham kino olamidagi eng muhim va eng kuchli telepatlardan biri hisoblanadi. Navbat 4-qobiliyatga. Bu Sentryning emas, bu Voidning qobiliyati. Sentry holatida bu qobiliyat menimcha yo'q. Qobiliyatning nomi bo'shliq o'lchami, Void Dimension. Odamlarni o'z o'lchamiga yuborish qobiliyati. Bu ularning eng yomon xotiralari va qayta ko'rishdan, boshdan kechirishga majbur qiladi. Agar ular qochishga urinsa, boshqa bir xotiraga tushib qoladi. Bu narsa barcha uchun ishlaydi. Thor kabi personajlar bu yerga tushib qolishi aniq. Sababi Thor kinoda barcha narsasini yo'qotgan, deyarli hamma narsasini. Juda ham katta ruhiy tushkunlikka tushib qolgan. Men albatta buni misol uchun aytyapman. 5-qobiliyat daxlsizlik. Tashqi tananing daxlsizligi. Uni o'qotar qurollar yoki vibranium bilan ham teshib bo'lmaydi. Biz buni kinoda ko'rdik. Taxminiy 30 kishi Sentryga o'q uzdi, lekin Sentryga hech narsa qilgani yo'q. Bu daxlsizlik deb ataladi. Endi 6-chi kuch maydonini yaratish. Bu 5-qobiliyatga o'xshab ketishi mumkin, lekin boshqacha narsa. Telekinez yordamida odamlar atrofida himoya qalqonlarini yaratish qobiliyati. Bular har qanday zarardan himoya qiladi. Bu Sentryni kuchli qiladigan qobiliyatlardan biri. Oddiy qurollar bilan Sentryni jarohatlash imkonsiz. 7-qobiliyat issiqlik orqali ko'rish yoki issiq ko'z nuri. Nomlari har xil. Termal energiya chiqarish qobiliyati. Narsalarni eritishga va qizdirishga qodir. Vibraniumni ham erita oladi va yana shuningdek inson tanasini teshib o'tishga ham qodir. Balki bu narsa keyinchalik Sentryning ko'zidan lazer chiqishiga ham sababchi bo'lar. Bu narsani kinoda ko'rmadik, ammo issiq ko'z nurini kinoda ko'rdik va yana keyinchalik buni yana ko'ramiz. 8-qobiliyat super tezlik. Shunchalik tez harakatlanish qobiliyatiki, boshqa inson sizning harakatingizni ko'ra olmaydi. Sentry bir vaqtning o'zida yerda va osmonda Bakini ura oldi, arvohni tutib oldi va yana undan hujumidan qochib qoldi. Oddiy inson darajasida ancha tez. Taqqoslashingiz uchun Thor yoki Wanda bilan solishtiraman va bulardan anchagina tez harakat qila oldi. 9-qobiliyat soyani boshqarish.
Soyalarni o'z xohishi bilan harakatlantirish va ulardan foydalanish qobiliyati dushmanlarni o'z o'lchamiga yuborish orqali ularni mag'lub etishi mumkin. Eslatib o'taman, kinoda Sentry yoki Void juda katta joyni soya bilan o'rab oldi. Nyu-Yorkda 20 million odam yashar ekan va Sentry ularni barini soyaga aylantirib qo'ydi va bu hali chegara emas, u cheksiz edi. Tushunishingiz uchun misol keltiraman. Voidning hududida cheksiz xonalar mavjud, xuddi Dormammu'dek. Dormammu'ning hududi ham cheksiz, Voidniki ham cheksiz. Solishtirishingiz uchun misol keltiryapman. 10-qobiliyat Sentryning asosiy qobiliyati million quyosh qudrati deb tasvirlangan edi. Komiksda esa bu chegara emas. Komiksda 1 million quyosh qudrati, kinoda esa millionlab. Va yana barcha qasoskorlardan kuchli deb aytildi, qudrati cheksiz deb aytildi, yerning eng kuchli qahramoni deb atalgan. 11-qobiliyat zarba to'lqinini yaratish. Kuchli bosim to'lqinlarini hosil qilish qobiliyati. Bu to'lqinlar mavjudotlarni orqaga uloqtirib yuborishi va yana devorlarni parchalashi, shuningdek ichki shikastlanishga olib keladigan kichik portlash uyushtirishi mumkin. Bu narsani ham biz kinoda ko'rganmiz. Eslatib o'taman, men faqat kinoda chiqqan narsalarni aytyapman, ortiqcha narsa yo'q. 12-qobiliyat uchish, gravitatsiyani boshqarish yoki telekinetik levitatsiya yordamida hech qanday jismoniy tayanchsiz havoda mo'llab harakatlanish. Sentryni biz kinoda uchganini ko'rdik. U o'zi bilmagan holda uchdi, lekin juda ham yuqori tezlikda uchgan ekan. U yerga tushganda yer vayron bo'lib ketdi. Eslatib o'taman, 2025-yilda Superman ham shunday yiqilgan edi o'zining kinosida, lekin unda bunchalik iz qolmagan. Bu degani Sentry Supermandan ancha tez uchadi va bosimi juda ham yuqori. Void kelsak, Void juda ham mukammal uchar ekan, ortiqcha harakat qilgani yo'q, shunchaki havoda uchib yurdi. 13-qobiliyat telekinez. Har xil obyektlarda insonlarni yoki tirik mavjudotlarni fikr kuchi bilan harakatlantirish qobiliyati, ularni itarib yuborishi yoki bir joyda ushlab turishga qodir. Bu narsani ham kinoda ko'rdik. Sentry qizil askarni havoda ushlab turdi va pianinoni uni ustiga uloqtirib yubordi. O'qlarni ham to'xtatib qoldi va bu chegara emas edi. 14-qobiliyat super kuch, super jismoniy kuch, juda ham yuqori, xalq va to'r darajasidan yuqori. Kinodagi eng zaif holatida ham binolarni vayron qila oldi, hatto sayyoralarni yo'q qila olishga qodir. Bu albatta komiksda, kinoda bu narsani hozircha ko'rmadik. Rejissyorning ta'kidlashicha, u Thor Odinson va Steve Rogersning birgalikdagi har kuchidan-da qudratliroq ekanligi aytilgan va bu rost. 15-qobiliyat bo'shliq. Uning qorong'u tomoni Sentryning har bir ezgu amali uchun The Void nomli qorong'u mavjudot muvozanat saqlaydi. Bu shunchaki yomon xarakter emas, balki Sentryning ichidagi alohida bir kuchli mavjudot. Void dushmanlarni ongidan eng yomon qo'rquvlari bilan parchalab tashlaydi va bir butun boshli bitta shahar bir necha soniyada yo'q qila oladi. Kinoda ko'rganimizdek 20 million aholiga ega bo'lgan Nyu-Yorkni bir necha soniya ichida soyaga aylantirib qo'ydi va bu chegara emas. O'zi bu narsaning chegarasi bormi? Bu narsa aniq emas. Umid qilamanki, Qasoskorlar qiyomat kuni filmida bu narsaga albatta javob topamiz. Void holatida Sentryning barcha qobiliyatlari 2 karra kuchayadi va yana alohida yangi qobiliyatlar paydo bo'ladi. Bu qobiliyatlar Sentry ishlata olmaydi, lekin Void ishlata olar ekan. Navbat so'nggi qobiliyat, ya'ni 16-qobiliyatga keldik. Energiyani yutish qobiliyati va boshqarish. Sentry nafaqat energiya chiqaradi, balki tashqi energiyani ham o'ziga yutib yubora oladi. U quyoshdan yoki raqibning zarbalaridan energiya oladi. O'zini yanada kuchaytirishi mumkin. Uning energiyasi shunchalik ko'pki, u hatto o'lgan odamlarni ham tiriltirishi mumkin va bunga harakat qilgan va komikslarda o'z xotinini tiriltirgan ham. Bu oxirgi qobiliyat edi. Men o'zim bilgan barcha narsani sizlarga aytdim va bularning barchasini kinoda ko'rganmiz. Yashirin tajriba. Endi men sizlarga Bob kim degan savolga javob beraman. Bob tushkunlikka tushgan va o'tmishda giyohvandlikdan aziyat chekkan oddiy bir yigit edi. U Valentina Allegra de Fontaine xonimdan o'tkazilgan o'ta maxfiy va noqonuniy Sentry loyihasida super askar yaratish tajribasi va ixtiyoriy ravishda qo'shiladi. Yagona omon qolgan odam. Tajriba davomida barcha boshqa sinovdan o'tuvchilar halok bo'lgan, lekin faqatgina Bob tirik qolgan. Eslatib o'taman, Bob ham u yerda o'lgan edi. Sababi jasad yo'q qilish uchun olib borilgan deb aytilgan. Demak, Void tomonidan qayta tirilgan
Demak, biz buni shunday qabul qilamiz. Natijada esa ma'budlarga tenglashadigan beqiyos qudratga ega bo'ldi, lekin Void tufayli, chunki Void uni qayta tiriltirdi. Endi Sentrining kuchini aytaman. U qanchalik kuchli, boshqa qahramonlar bilan qisqacha taqqoslab beraman. To'r va Hulkdan boshlaymiz. Sentri jismoniy kuch, tezlik va chidamlilikni borasidan ulardan 100% ustun va yana eslatib o'taman, boyagi 16 ta qobiliyatni hisobga olgan holda Sentri ulardan aniq kuchli va kinoda ham ulardan kuchli deb aytildi. To'rning chaqmoqlari Sentriga ta'sir qilmaydi va ayniqsa uni yanada kuchaytirib yuborishi mumkin. Hulkga kelsa, Hulk kinoda jismonan kuchsiz, hozircha kuchsiz, ammo kelajakda juda yuqori darajada kuchaytiriladi. Keyingi personaj Doctor Strange. Men bu haqida katta video qilganman va u yerda batafsil tushuntirib berganman. Video davomida o'tib ko'rishingiz mumkin. Endi esa Vandaga o'taman. Sehr orqali voqelikni o'zgartirish. Vanda jismoniy jangsiz ongni boshqarish yoki boshqa o'lchamga qamab qo'yish orqali mag'lub etishi mumkin. Ayniqsa Darkhold kuchi bilan juda ham yuqori natija. Vanda juda ham kuchli. Xabarlarga ko'ra, Qasoskorlar yashirin urushlar filmida biz Sentri va Vandaning jangini ko'ramiz. Kino holatiga kelsak, Vanda o'rtacha qiyinchilik bilan yoki yuqori qiyinchilik bilan Voidni yutishi mumkin. Bunisi esa aniq emas. Va oxirgi personaj Dark Phoenix, ya'ni Jean Grey. Phoenix butun koinotni yo'q qila oladigan darajadagi kuchga ega. Sentri qanchalik baquvvat bo'lmasin, Phoenix uni atom darajasida parchalab tashlaydi, lekin Sentri yana qaytib keladi. Sentri molekulyar darajada qayta tiklanadi. Lekin Jean Grey hozirda kino olamidagi eng kuchli telepat, ayniqsa Phoenix kuchi bilan deyarli eng kuchlisi. Va shunday ekan, Voidni yoki Sentrini ongini boshqara olishi mumkin va bu yerda o'rtacha yoki past qiyinchilik bilan Jean Grey yutadi. Bugungi videomiz Sentrining kinoda chiqqan 16 ta qobiliyati haqida bo'ldi va yana kichkinagina taqqoslanishlar, Sentri o'zi kim va yana qanchalik kuchli degan savollarga javob berib o'tdim. Video yoqqan bo'lsa obuna bo'ling va like tugmachasini bosib qo'ying. Sababi keyingi video chiqishi uchun bu juda ham muhim. Kommentariyada fikringizni bildiring. Video qanchalik yaxshi chiqdi va keyingi video kim haqida bo'lsin. Men Marvel olamidagi eng yoshi katta personajlar haqida video qilmoqchiman, lekin bu sizlarga yoqadimi yo'qmi bilmayman. Shu sabab kommentariyada fikringizni kutaman. Hammaga xayr, sog' salomat bo'ling. Sizlar bilan Dark Void bo'ldi.